Voy, to'xtang. Turishingiz necha pul? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Tushmaysizmi? Intervyum hozir. Ha, intervyu. Mashina qo'yib oling. Bo'ldi, ha. Yomon tez ketib qolar ekansiz, lekin yugurtirdingiz meni. Qizlardan qochishni yaxshi ko'raman. Yo'q, bo'pti, turishingiz necha pul unda? Turishimmi, kiyimimmi? Voy, kiyimingizda, bilib turibsiz Qanday bari. turishingni necha pul? Qiz bolaga borib turishingni necha pul? Vashi boshqa tushunadi, lekin siz fishka shunaqa ekan. Da, siz to'g'richilikda. Hop, kiyimi nimadan boshlaydi? Mana shu menimcha bu duvoyka bo'lsa kerak. Endi jay uni qimmat kiymayman, bo'lsa bir 5 millionga olganman do'ykani. Qimmat emas, 5 millionni. Bo'ladi. Qaysi brend? Enrico nimadir edi, adashmasam. Ha, ichingizdagi-chi? Finkami nima? Ichimdagi erkak kishini kiyimini narxini sal g'alatiroq bo'lar ekan, lekin Mayli, aytavering. 2 millionga olganman-da. Hop, oyoq kiyimingizchi? Oyoq kiyim 3 million. Siz har doim shunaqa klassik kiyinasizmi? Endi sportivni kiyishni yomon ko'raman, masalan, shunaqa stilda. Hop, soatingizni aytmadingiz-ku, bekitib olibsiz, atilab. Soatim oddiy Apple bo'lsa 400-500 da o'tiradi. Oddiy demang, menda ham Apple Watch-ku. Mayli. Sizni shaxsiy brendni yuritadigan inson sifatida taniymiz, boshqa bizneslaringiz bormi? Hech qanday biznesim yo'q, ko'proq shaxsiy brend emas, onlayn kurslarni sotuv bilan, zapusklar bilan shug'ullanaman-da. Shu. Asosiy daromadingiz faqat Instagramda. Asosiy emas, 100%. Demak, o'rtoqlar, Mirsayit akani общий obrazlari necha pul bo'ldi, o'zingizlar hisoblab qoldirasizlar. Sizga sovg'amiz homiyimiz tomonidan premium. Shunda bu reklamami yo rost akasi. Yo'q, qaytarib olish yo'q. Premium pistalar kokosligi ajralib turadigan tomoni shunda. O'zbekistonning yagona bo'lgan. Fikringizni aytasiz lekin. Hop. Rahmat sizga. Rahmat sizga ham. Sog' bo'ling.